video murojaatimdan demoqchimanki, mana shuna bir kelajakda yaqin vaqtlar ichida hali men tadbirkor bo'lmasimdan tadbirkorligim sindirdi. Demoqchimanki, mana shu menga o'xshaydigan yoshlarga o'zgina bir qulaylik imkoniyatlari yaratib berganlar, ular menga o'sha 8 oylar, 1 yillar yugursa, hammani ham qapsalasi bir bo'ladi. Tadbirkor 3tadan ish o'rni yaratganda ya. Hop, 10ta tadbirkorni olaylik, 30ta bo'sh ish o'rni yaratiladi. Kredit masalasi bo'yicha to'sqinliklar juda ham ko'p bo'lib kelyapti. Zirovat tuman xalq banki tomonidan tegishli tashkilot rahbarlarini iltimos qilaman, mana shu narsa bo'yicha ozgina bir yengilliklar yaratib berishingizni iltimos so'rab qolaman. Assalomu alaykum. Men Surxondaryo viloyatim Zirovat tumani yangi hayot mahallasida yashayman. Ism familiyam Qamrayev Eldor. Oldingi video murojaatlarimda aytib o'tgandim. Zirovat tuman xalq bankiga imtiyozli kredit uchun deyarli 1 yildan beri yuguraman, hujjatlarini qilganman. Kuni kecha tuman xalq banki rahbarining oldiga kirdim yana bir bor. Aytdim, vaziyat tushuntirdim. Menga aytdiki, senga kredit bermayman dedi. Senin narsalaring eski. Shuning uchun kredit bermayman dedi. Men aytdim, xo'p, narsalarim eski bo'lsa, kredit uchun noloyiq deb topilsa, mayli men kredit olmayman dedi. O'zim aytganimdan keyin menga bitta bank xodimini qo'shib jo'natdi. Bank xodimi keldi. O'rgandi, tekshirdi. Nima uchun unday, nima uchun bu bunday juda mayda gap bo'lib ketyapti, tirnoq ichidan kir qidiryapti. Qarada oxiri bo'lmadi. Xo'p, abetdan keyin borgin kreditingni beraman dedi. Abetdan keyin bordim, ertaga, keyin ertaga tushirib beraman kreditingni dedi. Ertasi kun bordim, yana ertaga dedi. Bir yildan beri ularni ertasi tugamaydi. Agar menga shu kreditni vaqtida olganimda 3-4 kishini ish bilan ta'minlagan bo'lardim. Vaholanki shu paytgacha olgan kreditimni foizini, agar shu kreditni 1 hafta 10 kun ichida chiqarib berganda, vaholanki olgan kreditimni foizini va kreditni o'zini to'lagan bo'lardim. Va menda kattaroq kredit olib, kattaroq biznes boshlanish uchun qulayliklar, sharoitlar tug'ilardi. Agar 3-4 kishini ish bilan ta'minlaganimda, kreditni yopib, kattaroq kreditni olganimda qariyb 1 barobar ko'proq, ya'ni 7-8 kishini bu safar ish bilan ta'minlagan bo'lar edi. Menga o'xshagan tadbirkor 3tadan ish o'rni yaratganda ya. Hop, 10ta tadbirkorni olaylik, 30ta bo'sh ish o'rni yaratiladi. Lekin afsuski, kredit masalasi bo'yicha to'sqinliklar juda ham ko'p bo'lib kelyapti. Zirovat tuman xalq banki tomonidan juda ham ko'p bo'lib kelyapti. Qattar agar shu mana shu summa uchun 1 yil vaqtim ketgan bo'lsa, qattaroq summa uchun, ya'ni 7-8 kishini ish bilan ta'minlayman degan summani olish uchun deyarli bir 3-4 yil umrim o'tib ketar ekan. Agar shuni ham bersa, agar shuni ham berganda. Mana bugun ertada 1 yil vaqt o'tdi. Ta'minotchi bergan apparaturalarni so'rog'i yetib keldi uje. Narsalarini bugun qaytarib olib ketadi. Xo'p, narsalarini qaytarib olib ketgandan keyin menga nima kerak urun kreditini? Narsani qaytarib olib ketgandan keyin. Hali ham lekin bularni bugun ertasi tugamadi.
ta'minotchi ogohlantirish bergan, so'rov bergan, 3-4 marta Zo'ravon tuman Xalq banki rahbarining oldiga kirib, ogohlantirib aytib chiqdim. Har safar unday, bunday, har safar unday dedi. Bu video murojaatimdan demoqchimanki, ana shuna bir kelajakda yaqin vaqtlar ichida hali men tadbirkor bo'lmasimdan tadbirkorligim sindirdi işte. Demoqchimanki, mana shu menga o'xshaydigan yoshlarga o'zgina bir qulaylik imkoniyatlari yaratilib berganda, ular menga o'xshab 8 oylar, 1 yillar yugursa, hammani ham qapsalasi bir bo'ladi. Keyin tadbirkorlik qilishni, kredit olib tadbirkorlik qilish menimcha foydasi ham bo'lmasa kerak, o'sha qapsala nolga tushib bo'lgandan keyin. Demoqchimanki, mana tegishli tashkilot rahbarlarini iltimos qilaman, mana shu narsa bo'yicha ozgina bir yengilliklar yaratib berishingizni iltimos qilib so'rab qolaman.